O'ynab yurar kaklik bolasi. Aya? Nima ovqatni o'zingiz qo'lingiz bilan yemayapsiz? O'zim? Qo'lingizni ko'rsatingmi? Uyalaman. Ko'rsating, aya. Ha, o'llaring. Shuni ham qildingmi? Shunchalikka bordingmi, ha? Man oyijon go'zallik dunyosini o'zgartiryapman. Borda o'zingni onangning dunyosini o'zgartir. Mani onamni dunyosiga teginma. Qo'lingni sindiraman, tushundingmi? Rosa chiroyli bo'lib ketdik-ya. Xuddi malikalardek. Sog' bo'lasizlar. Voy o'lay. To'kirdim bularni, tavba qildim. Bu stilda siz qayerdan ham bilaysiz? Bunisi Zita Gita, bunisi Glada Lopez bu. O'lsin. Obraz bu, obraz. Ha, uyda erlari obrazini chiqarib qo'ymasin hozir bularni. Naqadar baxtliman. Erishsam deyman men orzu. Assalom. Kimsiz? Onangman, bolam. Nima bu, aya, nima bu? Salonchi kelinim qilib qo'ydi. Yarashibdimi? O'lsin shu keliningiz. Bu borki go'zallik salonida emas, avtosalonda ishlagan u. Yo'r, oldimga tur. Oldimga tur, qilig'ingga sanam. Ha, aka, tinchlikmi? Ha, xotiningni ko'rmaysanmi? Yangangni tuppa tuzuk sochini nima qilib qo'yibdi? Lekin yarashibdi. Nimasi yarashgan? Yalmog'izga o'xshaydi, qara. Bor, joyiga qaytar. Hozir dadasi, hozir. Tupuraman, tupurgan tupugim quriguncha soching joyiga qaytsin.